O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyevga O'zbekiston Respublikasining bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi prezident administratsiyasi Sardor Umurzoqovga majburiy ijro byurosi Buxoro viloyat boshqarma boshlig'iga G'ijduvon tuman Bo'ktaroy MFY Vazirshoh qishlog'ida yashovchi Sharipov Roziq tomonidan video murojaat. Ushbu video murojaatni nazoratga olib, amaliy yordam berishingizni so'rab qolamiz. Fuqarolik ishlari bo'yicha Qo'qon tumanlar aro sudining 2020-yil 19 oktyabr kundagi hal qiluv qaroriga asosan Qo'qon shahar hokimligidan turmush o'rtog'im Sharipova Norgulning foydasiga buzilgan oshxonam binosi uchun 432,157,612 so'mlik kompensatsiya undirish belgilangan. Majburiy ijro byurosi Qo'qon shahar bo'limi davlat ijrochilari hozirgi kunga qadar ushbu qarzdorlikdan 1 so'm ham undirib bermadilar. Vaholanki 1,5 yildan ortiq vaqtdan buyon shahar hokimligining hisob raqami pul kelib tushmaganligi, shahar budjeti pulsiz ekanligi biz uchun ham shubhali. Sud ijrosi Qo'qon shahar hokimligining bir necha hisob raqamlari bo'lsa-da, barcha hisob raqamlariga inkassa qo'ymasdan faqatgina pul aylanadigan hisob raqamlariga inkassa qo'yganlar. Bundan tashqari, sud ijrochilari tomonidan Qo'qon shahar hokimligiga tegishli avtomashinalar xatlangan bo'lsa-da, hanuzgacha avtomashinalarning jarima maydonchasiga joylashtirmasdan auksionga chiqarish ishlari paysalga solinib kelmoqda. Chunki bizning qarzdor shahar hokimligida. Shu sababli fuqarolik ishlari bo'yicha Qo'qon tumanlar aro sudining 2020-yil 19 oktyabr kundagi hal qiluv qaroriga asosan qarzdor Qo'qon shahar hokimligining turmush o'rtog'im Sharipov Norgul foydasi buzilgan oshxona binosi uchun 432,157,612 so'm kompensatsiya pulini undirib berishga amaliy yordam berishingizni Qo'qon shahar hokimligining barcha hisob raqamlariga inkassa qo'yishga hamda hokimlikning avtotransport vositalarining jarima maydonchasiga joylashtirib, avtomashinalar va boshqa mulklarni savdo chiqarishga amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Keyingi paytda xalqimizning tilida snos degan so'z tez-tez aylanib, ochig'ini aytganda bu so'z ko'nglimizda xavotir, hadik ham uyg'otadigan bo'lib qoldi. Chunki bugun joylarda amalga oshirilayotgan qurilish, obodonlashtirish ishlari asnosida ayrim mahalliy rahbarlarning ishni puxta rejalashtirmay, xalq bilan bemaslahat, odamlarni rozi qilmasdan turib, buzdi-buzdilarga zo'r berib yuborgani ko'pchilikning haqli e'tirozlariga, o'rni kelganda keskin noroziliklarga sabab bo'ldi. Xo'sh, o'z aslida bu ishlar qanday qilinishi kerak edi? Uchastkalarining davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun olinishi amaldagi me'yoriy huquqiy hujjatlarda tartiblarda qanday belgilangan? Aytish kerakki, shaharsozlik faoliyati, davlat dasturlari va investitsiya loyihalarini amalga oshirish doirasida fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga tegishli bo'lgan bino va inshootlar joylashgan yer uchastkalarini olishda mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlarini, ularga yetkazilgan zararlarni qoplanishini ta'minlash masalasi shu kungacha ham O'zbekiston Respublikasi Prezidentining bir qator farmonlarida belgilab qo'yilgan. Xususan, davlatimiz rahbarining 2018-yil 27-iyuldagi tadbirkorlik subyektlari huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun yer uchastkalari olib qo'yishda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlarni qoplash bo'yicha markazlashtirilgan jamg'arma bilan majburiy tarzda kelishish tartibi joriy etilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 1-avgustdagi O'zbekiston Respublikasida investitsiya muhitini tubdan yaxshi chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer uchastkalari manfaatdor shaxslar bilan ochiq muhokama o'tkazilib, foyda va xarajatlar baholanganidan keyingina olinishi kerak. Mazkur farmonga ko'ra, ko'chmas mulkning bozor qiymati va mulkdorga yetkazilgan zararning o'rni to'liq qoplanganidan keyingina imoratlar va inshootlarning buzilishiga ruxsat berilishi, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga davlat organining ma'muriy hujjati qabul qilinishi oqibatida yetkazilgan zarar davlat tomonidan birinchi navbatda tegishli organlarning budjetdan tashqari mablag'lari hisobidan qoplanishi, keyinchalik aybdor shaxsdan regress tartibida undirib olinishi ham belgilab qo'yilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, uy-joyi, ko'chmas mulki buzilishiga tushgan fuqaro yoki tadbirkorlarning barcha huquq va manfaatlari aslida mamlakatimiz qonunchiligi hamda prezident imzolagan hujjatlar bilan kafolatlangan. Lekin oxirgi paytda bu jarayonda joylarda qo'pol xato va kamchiliklarga yo'l qo'yildi. Mana shu nuqsonlarni zudlik bilan bartaraf qilish, fuqarolar va mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlari kafolatlarini yanada mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining mulk huquq
kafolatlanishini so'zsiz ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida farmoyishni imzoladi.